Sher boshliq o'rmonda har kimning o'z vazifasi bor edi. Bir kuni quyon kichik xato qildi. Xabarni kech yetkazdi. Sher esa sababini so'rab ham o'tirmadi. Hammani yig'di. Quyonni o'rtaga chiqardi va hayqirdi: "Mana buni ko'rib qo'yinglar. Shunaqa sutkash bo'lsangiz, o'rmonda sizga joy yo'q." Quyon xatosidan emas, hammaning oldida sharmanda bo'lganidan ezildi. O'sha kundan boshlab o'rmonda muzlash boshlandi. Hayvonlar ishga kelardi, vazifasini ham qilardi, lekin hech kimning ichida avvalgidek mehr va sadoqat yo'q edi. Sher hayron bo'lib so'radi: "Nega hamma birdan sovib qoldi?" Shunda keksa boyqush dedi: "Sen tartib o'rnatmading. Sher, sen xodimni hammaning oldida sindirding. Yolg'iz chaqirib gapirganingda u xatosini tuzatardi. Lekin hammaning oldida yerga urganing uchun u endi xatosini emas, o'sha og'riqni eslab yuradi." Eng yomoni, quyon dushman bo'lib qolmadi. U shunchaki sadoqat bilan ishlashni to'xtatdi. Xodim sizga jilmayishi mumkin, "Xo'p bo'ladi" deyishi mumkin, buyruqni bajarishi ham mumkin. Lekin ichida u allaqachon sizni tark etgan bo'ladi. Xulosa. Rahbarning kuchi baqirishda emas, odamni sindirmay turib, xatosini tuzata olishida. Xodimlarni sindirmasdan soatdek ishlaydigan sadoqatli jamoa qurish sirlari Qora quti kitobida jamlangan. Kitob qiziq bo'lsa, plyus qoldiring.